Muborak, birov olib uzatish kerak ekan, iltimos. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Biz Sho'rchi tumani markazida turibmiz hozir. Chorraha deyiladi. Bir nomi 101 deyiladi. Bizning tilda 101 deydi. Chunki bu revolyutsiyadan keyin bu yerda 101 ta nima здание qurilganda, mana shu 101-si shu yerga kelib to'xtagan bo'lgan. Endi ruscha aralashgan shu payti 101 deb nom qo'yilgan shu yerga. Sho'rchining mana chorrahasi. Bu tomonga Termizga ketadi. Bu tomonga Denovga. Narigi tomon Oltinsoy ketadi. Bu tomoni Sho'rchi tumanining markazi. Mana shu yerda Denov kela, Denovga. Jasur Shopir YouTube hamda Telegram kanalining xo'jayini Jasur ukamiz kelyapti. Aka, chorrahaga chiqib turing, Sho'rchini sentriga bitta syurpriz bor dedi. Xursand bo'lasiz dedi. Shunga uchrashgani turibman. Jasur Shopir YouTube kanalining xo'jayini Jasurjon uka bilan uchrashish niyatidamiz. Nasib bo'lsa hozir kelsa uchrashamiz. Mana bu Sho'rchining markazi mana shu yer. Ha, videolarni kelgandan keyin ham davom etamiz. Ha, syurpriz bo'lsa xursand bo'ladigan narsa bo'lsa kerak, nasib bo'lsa uni ham hukmingizga havola qilamiz. Odil kelyapti, Jasur bobong kelyapti-ku, kelyapti de. Kelyapti. Ey yazın. Ha, nevaramini kutib turibmiz-da shu yerda. Mana Jasur Shopir kanali bilan prodyuser Sho'rchida prodyuser Mamaysov aka kanali ko'rishyapti. Mana prodyuser Mamaysov aka kanali bilan. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Amin esanlik salomat. Yaxshi keldingizmi? Zo'r. Buni olavering, buni oling. Shunday natar solib olaylik, qo'yganlar o'tiribdi. Min, min, min. Endi o'chir uni. Ana pul berilyapti. Sen ham kerakli joyini olaver. Men kanalimga qo'yaman. Kanalim bor mening. Prodyuser Mamaysov aka degan kanal. Baxshilarniki. Siz Dinodanmi xola? Yutuqqa keldingiz. Yashang, yana yuting. O'g'lingiz yutsin. Siz bu yoq Qumqo'rg'ondan. Bu yoq ham yutuqqa kelgan. Ana Jasurboyni kutyapmiz. Shu yerda Jasurboy. Mana nevaram men bilan kelgan. Men kanalimga qo'yaman nima? Mana prodyuser Mamaysov aka. O'g'limiz nima lotereyadan yutgan ekan. Jasur Shopir kanalidan shuni olgani keldik. Mana hozir olamiz ana Jasurboyning mashinasi. Ey, laqqa. Mana shunday qisqa-qisqa olib qo'yamiz, keyin qo'shib qo'yamiz. Nereden geldiniz? Kimni otalar? Sho'rchi Ingliz kolxozidan Arjumondan Abdujabborovning dadalari bo'ladi. To'ppa to'g'ri, telefon raqamimiz oxiri 3242. 32 92 266 32. Tamam. Mana birinchi sho'rchita variya otalarga ekanini oladi, topshiramiz. Buni kattaroq sanaysiz. Oching, sanab olavering. Onajon, siz qayerdan keldingiz? Sarisadan. Sarosiyomi? Ha, siz yo'lda bilmayman dedingiz-a? Gap yo'q. Mana bilakansiz-ku. Gap yo'q. Sarosiyo. Hozir. Hammasi o'zi bir xil yozilgan. Mana Denov. Mana onajonim. Buni ham oling. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Uyga deganday. Bemalol ochib sanayvering. Onajon, siz Aha, Denov. Telefon raqamimiz 5497 mi? 5497. Mana sizni ham tabriklaymiz. Ochasiz, sanaysiz. Onajon, Qumqo'rg'on. Ha, mana Qumqo'rg'on bir qadam. Mana. Ochasiz, sanab olasiz. Sanab oling. Biz mana shu tumanga kelganmiz. Aziz yutuq egalari topshirdik, yutuqlarni buni gap bo'lgan. Bu yangamiz kelganlar yo'qmi? Yo'q, bo'lishi mumkin. Hoji buva. 2, 3, Haqiqatan ham bitta kam. Bitta kam. Shunday kalirni bering. Olavering, ming bor uzr. Yo'q, ashka bo'lib Sanayman, sanayman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zbek, o'zbek. Ha, shunga hayron qoldim. Ha, Hoji bobo, Hoji bobo. Olar, buni ham olay, buni ham. Mana, aytdim, mana bunday ko'rsating, mana ham hayron qoldim. Uzr, uzr, uzr. Bo'ldi, mana qo'shildi. Ha, qo'shildi. Mana, odam shunaqangi kadr ostida tijorat qilib qo'ydingizlar lekin. O'xshadi lekin. Gap yo'q. O'xshadi emas, o'zi haqiqatan ham o'zim tijorat bo'lib, to'g'risini aytsam, qizarishga sal qoldi. Onajon to'g'ri ekanmi? Qancha ekan? 25. Onajon 25 ta to'ppa to'g'ri. Ana endi Hojibob o'zidan bo'lsa, chiroyli qilib musofiqlarni, farzand qatori musofiqlarni Ulug'laydi. Ha, chiroyli qilib ulug'laydi. La amin illa fatih illa ali arbaloy Yo'llaringiz oq bo'lsin, bunday yutuqlar ko'p bo'lsin. Musofirda yurgan yigitlarni Alloh taolo o'z panohida asrasin, sizlarni kanallaringizni, ishlaringizni rivoj bersin. Hammani topgani to'yga buyursin. Yaxshi kunlarda to'ylarda uchrashish hammamizga nasib ro'zaylar. Allohu Ana, Hoji bobo lekin boka. Onajon, sizlar o'zingizlar birma-bir o'zlaringiz ba'zi niyatlaringizni aytdingiz. Duo bering. O'ylangizlar, mana rost kelgan, mana berdi. Nima qilyapsizlaringiz, rahmat sizga. Yo'q, yo'q, onajon, gap yo'q. Faqat o'g'lingizni ism, familiyalarini aytib keting. Jo'rabek, Saidov Jo'rabek o'g'lim o'ynagan ekan. Kadrga qarang. Jo'rabek o'g'lim o'ynagan ekan. Mana yetibdi, Jasur akam olib keldi. Rahmat. O'ynangizlar. Ha, bu qayerga endi sizniki endi. Onajon, siz ham bemalol qayerdan keldingiz? Yana o'g'lingiz ismlarini Rahmat. O'g'lingiz ismlarini bering. Nodirshoh? Bo'ldi, bo'ldi, tamom. Onajon, sizga navbat. Men Qumqo'rg'ondan keldim. O'g'lim Aylantirib olib. ikkinchi marta yutuqdi. Yo'g'i? Ikkinchi marta yutuqdi. Musofirga yurgan yigitlarga Xudo panohida asrasin. Doim yutsin, o'ynasin, to'ylar qilsin, to'ylar qilsin. Sizlarning ishlaringizga ham doim omad tilayman. Shu uzoqdan olib kelganingiz uchun sizlarga ham rahmat. Biz Yuzga va'da kiringizlar. berganimizdek shu ota-onangizni qo'llariga olib borib beramiz. Hammani mana shu Rahmat. Buxoro, Samarqand, Namangan, mana oxiri Surxondaryoga ketdi. Qarshini boshidan keyin boradi. Gap yo'q. Siz o'g'lingiz telefon ko'tarmagan, o'zi Seni o'g'lim. Umid, ha? Ikkinchi marta yutib, $1,000, yil oldin yutdi. Mana bu yil yana yutdi. Yana Akmalda nasib qilsa mashinalar Bo'lmasa hamma bola yutsin. Musofirga yetganda hammasi yutsin. O'ylaymanki, hammalari rozisizlar. Rozi, bundan rozi. Hozir nimadir gapirasizlar? Ha, gapiravering, bemalol gapiravering mana. Mana Jasurjon shopir kanalini men ko'rib yuraman. Avvaldan подписка qilganman. Men o'zim ham blogerman, ham prodyuserman baxshilarga. Prodyuser Mama Yusuf aka degan kanalim bor. Mana ikki kanal birikdik, bu nasib bo'lsa hamkorlik bilan. Sog' bo'ling. Prodyuser Mama Yusuf aka kanali, Muvaffaqiyat tilayman. Jasur shopir kanali. Ko'rishyapti. Bo'lmasa sog' bo'linglar, onajonim. Kamsa ko'p bo'lmay ko'ringlar. Yaxshi kunga to'yga ishlasinglar. Allohni berganiga shukur. Mana bitta sovg'a ekan. Malibu. Ey, bu yoqqa qarab. Men turay. Ko'rsataman. Jasur shopir kanalining yana 14-turga mana shu mashina qo'yilgan. Malibu. Yo'q, narg'isi. Ha, bu yutildi ha. Ha. Bu mashin Jarqo'rg'on ketyapti. Yutildi o'sha. 13-turda. Anavisi shu turda yutilgan anavi. Kimidi, Kiamidi? Uzoqdan. 14-turga mana shu mashin qo'yilgan. Jasur shofir kanalida bo'ladigan 14-tur o'yinida mana K5, Kia K5. Buni endi bizni uyga boramiz deb changga botirib qo'ydi. Yuvib tozalasam bunday mashina bo'ladi. Ha, hurmatli muxlislar. Mana Odilbek polvon nevaramiz bilan qaytdik. Jasur shopirning syurprizini oldik. Ha, o syurpriz yaxshi ekan. Kanalida yutuqli lotereya o'ynatadigan Jarqo'rg'onga Kia 5 mi? Ha, yo'q, oldingisi. Ha, Malibu, ha. Malibu mashina Jarqo'rg'ondan o'tibdi. 5000 dollar, 2,5 ming dollar har xil yutuqlar bo'lgan ekan. Shu bittasini bizning o'g'limiz Abdumannonboy yutgan ekan, uni shuni bergali kelibdi. Sarasiyadan ham, Qumqo'rg'ondan ham hamma joydan o'tgan. Ularga ham berdi. Prodyuser Mama Yusuf aka kanali bilan Jasur shopir kanal hamkorlik qilamiz deb bila rasmga tushib, u bu qilib, video qilib, xayrlashib, duo berdim, ular ketishdi Qumqo'rg'onga. Biz mana qaytdik. Hammangizga shunday yutuqlar nasib etsin. To'ylar ko'p bo'lsin, to'ylarda yaxshi kunlarda uchrashish hammamizga nasib ro'za aylasin. Shunday qilib reportajni yakunlaymiz. Omon bo'lingizlar.